Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Mana bugun bir bejirim darvozamizni marhamatga olib kelib o'rnatdik. Darvozamiz штамповка, печать, хай-тек variantda, наживка lari bor, o'ziga yarashtirib qilib berganmiz. Darvozamizni enlari 290, bo'ylari 340 bo'lgan. Darvozamiz дерево краска da. Yondonlarimiz 8 ga 6, taglari 8lik швеллер, ichki qo'rg'onlari 6 ga 4, 1 3 стена. Dislarimiz штамп, печать, eng qalini 1 3 ta chiqqan, shu 1 3 стена sidan qilib berganmiz. Зуб замок larni qo'yib berdik. Kimga shunaqa bejirim, chiroyli darvozalar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqa ochishi mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка xizmatlari bepul. E'tiborlaringiz uchun rahmat.